Hop. Assalomu alaykum. Mana bu Minor masjidi. Xalqimizda da Oq masjid deb tilga tushgan masjid. Shu masjidning suvini bu yo tarafida baland etajli binolar tushyapti. Bu nomlanishi Anhor. Juda chiroyli, juda zo'r bo'lib tushyapti. Mana Anhor shunda yonida. Pastki etajlarda hop, magazinlar tushar ekan, nijloy joy bo'ladi pastki etajlari. Mana hop, o'rtasi manmi dumaloq bo'lib chiqayotgan joylar. Bu yerda biznes sentrlar bo'ladi, bu yerda magazinlar. Ikkita cheti jiloy bo'ladi. Odamlar yashagan joy bo'ladi, ikkita cheti. O'rtasi biznes sentrlar, magazinlar, ofislar shunaqa joylar tushar ekan. Chiroyli tushgan. Raj bu yerda na u ana anaqa ham ko'rinyapti. Nestvani ko'rinyapti. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, o'sha Nestvan bo'ladi. Nestvan Malika tarafdan ko'rinishi. Mana bu yerda Oq masjidi. Oq masjiddan bemalol chiqib, shu yerda namozdan o'qib